aleyküm aziz ve kadırdan tele tamaşabiller. Assalamu aleyküm bizni kutup turgan aziz yurttaşlar. MC Şokiz yan efirde. Toppa doğru. Ha. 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 Timur? Ha. Nima bu? Bog'cha ochdingmi bu yerda? Qanaqa bog'cha? Ha. Bilmaysanmi? Ertaga qanaqa kun? Ertaga oddiy kun. Qanaqa oddiy kun? Ana kun bor-u? Ha, ertaga 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan barcha bolajonlarni bayram bilan tabriklab qolamiz. To'ppa to'g'ri. Demak, ertaga 1-iyun. Bizga hamma narsa mumkin. Voy, kulgu qilamiz. Bu yerda raqsga tushamiz. Bu yerda qanday raqslar, qaysi raqslar tam tam urat tam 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 o'zimiz aytirimiz. Bolalarni himoya qilish kuni. Sen kimsan? Akajoning tanimayapsan, Timur. Bolasan-u? O'zim bir kattalik his qilay dedim-da, nima? O'xshamaydi. O'xshamas, o'xshamas. Gap-gap bilan bo'lib bittasi esimdan chiqib qoldi. Bu shunga aytaman deb keldim-da shu. Xo'p, xo'p. Bittasi e'tibor berdim-da. Yo'q, men e'tibor beraman. Hali aytganim yo'q-ku. Ha, xo'p. Shu juda ham ko'p odam bizni tanir ekan-ku. E'tibor berdim. Taniqli ekan. Ko'chada yurganda bolasiga mundek qiladi-da, qaramay qolsa kallasiga bitta urib qara-qara-qara. Yo, o'zidan ko'rib qoldi. Turib oladi-da. Ana Abbos, ana Abbos deydim-da, qarab qo'ysam boshqa joyga qaraydi. Kiyimni oldirib turishini o'tkazdi. Yo, mazza qilaman. Gashti bor, gashti bor. Yo, bekor nima bekor, gashti bor-u, lekin bekor nima bekor, hozir bu mavzu haqida gap ochgan yo'q. Sabab bir oilaviy guruh bor. Xo'p, ko'p oilaviy guruh bor. Yo, ular juda ham zo'r, havas qilsar deydigan. Havas. Va ular ham taniqli cho'qqisiga asta sekinlik bilan chiqib o'sha yerni marazini qozonib qo'ygan. Yo'q, seni kutib o'tirmayman. Undan ko'ra lavhaga navbatni bersak, tezroq chiqib olar. Bemalol. Azizlar, mana ko'rib bilib oldingiz, bizning bugungi mehmonimiz ajoyib oiladan tashkil topgan, havas qilsa har deydigan guruh, havas guruhi. Meni tujiko mujiko shairi hagaye. Ko'p odam chaqirsang bo'lmasa-ku, sahnaga sig'masa ekan. Kelib u yerda turib olsangiz. Yaxshi keldinglar, rahmat. Rahmat, rahmat. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Jim tur, jim tur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingizmi? Ey qo'ying. Assalom. Muzikantlarga alohida rahmat aytib qo'yaylik. Metroylik. Rahmat, rahmat. Zamin cholg'ansan bir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umumiy assalomu alaykum. Umumiy yaxshi keldinglarmi? Kayfiyatlar? Zo'r. Endi tinchasiga ham so'rashaylik. Oho. Namaste. Namaste. Unaqa emasdi. Unaqa emas. O'zbekcha ko'rsatdi. Apke sehe? Ha? Apke sehe? Apte ki so'rotdi. Yo'q, sindir he. Ey. Endicha bular chiqdilarmi, demak, Hindistonlik muxlislar ko'radi. To'ppa. Tilimiz tushunmasa ham ularga ham bir salom qanaqa bo'ladi? Namaste. Namaste. Qo'l bunaqami? Ha? Yo, o'zbekcha qilsam bo'ladi, o'zbekcha hincha aralash, namaste. Namaste. Marhamat, joyingizdan kelgan azizlar, biz boshladik. Hadi ketdi. Kelib zo'r hislar ekan, ey qoyil. Charchab qolmadinglarmi, kutib qolmadinglarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi yaxshi. Kayfiyatlar yaxshimi shqilib? Hammasi joyidami? Kayfiyatlar a'lo darajada. Nimaga bular skripka olishdi? Biz endi musiqachimiz endi. Skripkadan boshqa nima olishimiz mumkin? Kanina turibdi. Demak, bizga bugun sovg'ilar ham bor, chalib beraman. Endi hozir bular baraban ko'tarib kelisha olmaysiz, shuning uchun skripkani olib kelishgan. Tushunarli. Hozir hammalarga e'tibor beryapman, mana shu Doston aka bir koreyalik yigitlarga o'xshab ketadi. Qarang, yana ham o'zbeklashgan variant hozir. O'zbeklashgan variant ham bo'ladimi? Sochlarini qarang-da, bir sariq qora deymizmi, jigarrang qora deymizmi, bir hammani qarab keladi sochini rangi. Tabiiy shunaqa. Tabiiy shunaqa. E, tabiiymi? Yo, qo'yil. Men dorisini tashib keting demoqchi edim. Hammasi. Yo, albatta hozir. Zo'za anchadan bir kutuvdik. Qachon chaqirar ekan bu MTV Kids bizani deb. Yo'q, endi chaqirmoqchi edi. Sizlar muxlisilarmiz, shuni ham bilmaysizlar.
Her bitti sonilerini unutmayın koyarız. Ahır ki sonu, kaysi birini gördüler. Doğrusu neysem, Umidaxon bilan chiqqaningizni ko'rdim. Kim mi? Umidaxon, Shahzoda Muhammedova. Qahqaha bilan chiqqaningizni ko'rdim shekilli. Sizni bitta yutib turasizmi? Ha. Nimaga hamma har xilini ko'rgan? Yoki kimdir ko'rmaganmi? Bir internetda ko'radi, kimdir televizorda ko'radi. Xo'sh, savollarga o'tamiz. Birinchi bu mana shu gastrol safarlari haqida hozir gaplashsak. Juda ham. Oxirgi borgan gastrol safaringiz qayerda bo'ldi? Hindistonda bo'ldi. Eshitishimizga qaraganda sizlar Hindistonda Shohruxxondan ham mashhur ekansizlar. Yo'q, endi Shohruxxondan mashhur emasmiz-ku. Endi o'shanga nima deydi? O'shanga intilib hozirda harakat qilib yotibmiz. Xudo xolasi mana 3 yildan beri Hindistonda har xil shtatlarida mana konsert dasturlari, to'y marosimlarida ishtirok etib kelyapmiz. Oxirgi konsertimiz Bhopal shahrida bo'ldi. Qanday bo'ldi? O'ziga yarasha gashti bordi, samolyotda uchish, dengizda cho'milish. Biz Pune shahriga ana o'qishga borganmiz. Vokal bo'yicha dars bo'yicha dars. Vokal bo'yicha Hindistonga borib nima hind qo'shig'ini aytish uchun bunga professional yondashgan holda Hind ragalari, ya'ni hind klassikasi bor-ku. Sarigama padani saray degan narsalarni o'rganib kelyapmiz-da hozir. Qo'llar ham ritmga tushib ketyapti-da, ularga qarab. Ketib qolaveradi, shu avtomatik. Nima qo'lingizdan boylab turib ko'rmaganmisiz? Qo'llaringizni ham tushib ketadi, mana shu qo'llar maytki-maytki ketib qoladi. Qo'li qimillatmasa chiqmaydi-da. Chiqmaydi. Ovoz qo'lga. Eksklyuziv, qo'li qimillatmasdan ko'rsatuv deb qani ketdik. Hamela qo'lingdan qo'yasizlar bitta. Boya mana shu to'yni hini to'xtatdik, balki o'shani aytib ko'rarmiz. Farqi yo'q, qani qo'lni qimillatmasdan, aka. Qo'lingiz qimillamasin. Qani 1 2 3. Mashayr to nahi. Mashayr. Skriptga emoji. To nahi. Bo'lmayapti-da. Maga. Jab se dekha maine tujhko mujhko shayri aa gayi deyende pul qimillatsa bo'lmasa bo'lmasa e bilasam hozir ko'rsatuv nimaga o'xshatibordim hali hind kinolar o'rtasida bittada qo'shiq aytib ketadi-ku o'sha yerda bo'lib qoldi hozir ko'rsatuvimizdan bir tarafdan yoqadi bir tarafdan yoqmaydi nimaga ana shu kinoni ko'rayotgan paytingda bir o'ynasa oxirigacha o'ynaydi shu tomonlik qulab qolasan lekin hindlar rasiya yaxshi ko'radi o'yin kulligini shu bir o'yinga tushsa masalan bizlarning to'ylarda qanaqa bo'ladi yarim soat uzoq 40 minut masalan papuri qilib aytishadi-ku raqsga tushadi. Ular 2 soat ham to'xtamasdan 3 soat ham to'xtamasdan o'yin o'ynashadi. Bir xil sinxron deyman kinolarda. Yo'q, sinxron emas endi o'zi, lekin sinxron joylari ham bor. Ularning Gujarat degan shahrida Garba degan bir ajoyib nima deydi bizani Xorazm raqslariga o'xshagan deydimi? Shunaqa musiqasi bor, ya'ni qo'shiqlari bor. Hammalari doira bo'lib turib olib birdaniga qanaqadir bir xil ha, siyog'i endi bir narsasi bor-da, bir xil raqsga tushib doira bo'lib o'ynashadi, lekin juda chiroyli. Ha, bo'lsa u yerda mindi pekirtaxe dedi, ket. Mana endi Shahnoza, sizga savolim bor-da, mana Hindistonga borsizlar, mana nima deydi, taassurotlar yaxshi, lekin taom haqida bir gaplashsak, baribir yurtimizning milliy taomlarini sog'inamiz yoki faqat banan yediklarmi? Yo'q. Biz ham borganimizda mana shu faqat nima borardik? Rolton. Ana, kiyim o'rniga rolton taqlab olamiz. E, mazada. Rolton juda yaxshi ovqat. Yoqadi. Endi bizga ham. Yo'q, yo'da Hindistonda boshda o'rgana olmadi. Ovqatlarga juda ham yoki achchiq o'zinglar ham bilar ekansizlar, yoki shirini juda ham shirin. Shuning uchun shirini ham bormi? Shirini ham bor. Endi yana shirinni qanaqa nomi bilasizmi? Gulab jamun degan shirinligi bor-da? Gulab jamun. Ha, aytishadi G'ulamjonovlar gulab jamundan olib deyishadi. Familiya G'ulamjonov, endi G'ulamjonov desak, gulab jamun deyishadi. No, gulab jamun. O'zimni tanaganimdan beri mana shu havas desa ko'z oldimga sizlar kelasizlar-da. Endi mana shu havas guruhi qachondan tashkil topgan, kim tomonidan, o'zi reja qanday bo'lgan, kimdan boshlangan, hozir kimgacha davom etmoqda? O'zi havas. To'ldirib ketmoqchiman, to'ldirib ketmoqchiman. Hozir javob berib qo'yasizlar. Bir intervyuingizda ko'rdim, boshqa guruhlarga havas qilib, havas deb qo'yganmiz dedingiz. Yo'q, boshqa guruhlarga emas, ustoz san'atkorlarga. Havas. Mana shu san'at sohasida ijod qilgan eng mashhur odamlarga, masalan, o'zimizni men masalan juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Rahmatli san'atkor ustoz Botir Zakirov. Ya'ni o'sha o'zbek estradasiga asoschi desa ham bo'ladi kishini.
shularni ijodlariga juda ham havas qilamiz. Ular ham qincha qo'shiqlar aytishgan oilaviy. Ular ham nimalarga chiqishgan, jahon sahnalariga chiqishgan. O'shaning uchun biz qanaqadir o'sha buyuk ustozlarga, buyuk san'atkorlarga havas qilgan holda havas nomini olganmiz. Buni endi ota-onam qo'yishgan bu nomni. Endi savol boya Timur savoliga javob berdi. Timur savol bergan ikkilardan chiqdi hammanglarni. Yo'q. Qaysi savol berdi? Qachon savolingiz chiqdi? Qachon tashkil topgan deb so'radingiz? 2010-yili. Tashkil topganmiz. Birinchi konsertimizni kichkinagina musiqa va san'at maktabida o'tkazganmiz. O'sha birinchi qismi klassika, ya'ni biz birinchi navbatda qo'shiqchi emasmiz, ya'ni bitta endi ko'pchilik biladi, balki sizlar bilmasizlar. Men pianinochiman, fortepiano bo'yicha. Mana singlim, ukam Dostonbek Robiya skripka bo'yicha xalqaro tanlovlar g'olibi, 20 dan ortiq xalqaro tanlovlarda qatnashgan, Fransiya, Gretsiya, Italiya. Singlim sinema pianinochi, o'zi pianinoda o'qigan. Hammamiz GLER bitirganmiz. Endi hozir bular ham GLER da o'qishyapti. O'shaning uchun birinchi navbatda biz shunaqa klassik kuylarni chalganimiz uchun har yili o'sha simfonik orkestrlar bilan birinchi qismi klassik dasturi bo'ladi, ya'ni konsert dasturi, ikkinchi qismi estrada bo'ladi. Shunaqa qilib 2013-yildan har yili o'zimiz avtorlik qo'shiqlarimiz hamda o'sha xalqimizga hind qo'shiqlari yoqqani uchun bir ikkita hindcha qo'shiqlar aytib borardik konsertlarimizda. Hozir mana bir narsaga hayron bo'ldim-da, 2010-yil tashkil topgan bo'lsa, Robiyaxon hozir necha yoshlar? 12. 2 yoshlardan qo'shilganlar. 2 yoshidan emas, 4 yoshidan qo'shilgan. Konsertlarga chiqib yurganimizda, men ham chiqaman deb erkalik qilavergan, rasa yig'lagan. Sahnaga chiqishchi. Men ham chiqaman degan. Hozir chiqmayman deb yig'lasangiz kerak. Bo'pti bo'lmasa bitta ashula yodlasang, chiroyli qilib birorta o'zing xohlagan, yaxshi ko'rgan ashulingni yodlab aytib bersang, qo'shamiz guruhga deganmiz kelishu bilan. Zubidubi degan ashula bor. Zubidubi pam pam, zubidubi param pam. Bir eshitelik juda ham yoqadi menga. O'sha ashulani yodlab, shu ashulani yodlab aytib bergan. Keyin o'zimiz ham hayron qolganmiz. U nima deydi bu? Shunaqa aytib berganiga keyin uje anaqaliga qo'shib yorganmiz konsertlarga. Shiqildoq chalib chiqqan. Keyin o'sha ashulasini ham birga aytganmiz. Klipi bor uni. 4 yoshligida aytgan nimasi bor. Shuncha qo'shiqni aytib chiqibdilar. Shiqildoq berib qo'yinglar qo'llaringizga. Qarang. O'sha qo'shiqni aytib bera olasizmi hozir? Ha, video eshitmaymizmi? Zubidubi zubidubi pam pam, zubidubi param pam. Zubidubi zubidubi na chekyo pagi subit man. Shabe patte gare hai, pulo be bhavre gare hai. Polkit, diwani karne gare hai, ye panche gare hai. Oh, bagyo me da pano ki ho rahi hai guftgu. Jaisa filmo me hota hai, ho raha hai ho pao. Ay ay ay. Yeting. Ay ay ay. Bir qator. Bir qator. Ya MTV shu kizdir da. Ya bilmayman. Zubidubi. Ha, zubidubi, zubidubi pam pam. Zubidubi param pam. Ya maladis. Va, ana shal. Bugun safimizga qo'shdik kiraman. Qo'shiq aytam, ertaga konsert beraman. Stop pato. Zubidubi aytib chiqaman. Ya nima deyman? Endi chiq dostonaga nima deb gapirmayaptilar? Savol bersiz gapiraman. Mana shuning bitta gap bilan o'tirgizib qo'yganlar. Endi Doston akaga savol bersak, siz qachon kirib kelgansiz? Mana shu havas kirib kelgan. Tashkil topishi bilan bir-biringizdan bezib ketmaganmisiz? Sahnada ham birga, chetga borsanglar ham birga, uyga kirsangiz yana bular. Boraydi. Yaxshi bu, poddershka bo'ladi-da. Ha, masalan, chet ellarda sahnaga chiqqaningizda hayajonlanasiz. Yoningizda bir yaqinlaringiz tursa, baribir boshqacha bo'ladi. Ha, mana shu o'z chet ellinglar biladimi sizlar bitta oila ekanliklaringizni? Bilishadi, bilishadi. Chunki xalas family group deyshada-da, e'lon qilishadi. Ha, family group. Family group. Eng qiynaladigan taraflar nima masalan, chet davlatga borsangiz, til bo'yichami? Hozir endi nima deydi, ko'nikib ketganmiz, o'rganib olganmiz nima qanaqa bo'lishini. Lekin birinchi qiynalgan tarafimiz o'sha ovqatlardan bo'lgan. Lekin hind taomlari ham nima deydi, o'ziga tortadigan joyi bor-da. Hozirda masalan sog'inamiz shu ovqatlarni. Masalan, nimaga hozir faqat Hindiston haqida gaplashyapmiz? Boshqa mamlakatlarga bormaganmisizlar? Yo, nimaga faqat Hindistonda bo'lmaganmiz? Arab amirliklarida bo'lganmiz, Abu Dabida, Dubayda, keyin qo'shni respublikalarimizda bo'lganmiz, Qozog'iston, Tojikiston. U yerlarda ham juda ham hind nimalari, qo'shiqlari yoqar ekan ularga. Ular ham juda ham katta muxlis ekan. Hindistonda ko'proq taomlarga qiynalganmiz-da endi. Birinchi borganimda. Men masalan achchiq ovqatni birinchi endi boshqa ovqat bo'lmaganda birinchi borganimiz. O'zimiz bilan olgan ovqatda tugagan. Sizlarga o'xshab faqat roldan so'magamizda-da.
Lekin shunaqa qilish kerak ekan. Birinchi bor yo'q odamga. Xullas shu ovqat yeganmanda ko'zdan yosh oqavergan. Ketavergan. Achchiqligidan. Ha. Shuning uchun hind filmlarida ko'p yig'lashar ekanda. O'rtoq sotib ketsa. Keladi-da. Lekin deyman. O'rtoq sotsa, konechno keladi. Shahnoza opa, siz turmush qurgansiz. Baribir turmush o'rtog'ingiz, qaynota-qaynonangiz gastrol safarlarga chiqayotganda qarshilik qilishmaydimi? Umuman mana shu baribir endi ro'zg'or degan narsalar bor-da. O, siz qayerdan bilasiz? Ro'zg'or degan narsalar. Ey, yaqtirmanglar, men savol shunaqa edi. Qarshilik bildirishmaydi. Oyjonim, otajonimlar bundan juda ham xursand bo'ladilar. O'zi shuni bilib, xo'jayinimlar mana olganlar. Xo'jayinim o'zlari rejissyorlar, Shuhrat Baratov. O'zlari bizani kliplarimizni, gastrol safarlarda konsertlarimizni video syomkaga oladilar. Keyin sizlar bilan boradilar. Bizlar bilan birga boradilar. Bolalarimiz bilan ijodkorlarimizlar biz endi. Oila qo'shinglar bo'lar ekan. Family. Xo'sh, navbatdagi savolim mana Robiya xon hamda Shahnoza opa sizga. Har bitta savol boshlanayotganda Doston aka asab chiqyapti. Menga savol yo'q ekan yana. Mana kutib turamiz. Ba'zi bir nima deydi, guruhlar bo'ladi, masalan, faqatgina ijodiy gastrolga boradi, o'sha boradi, gastrol ishini qiladi, festival tugagan kuni yana o'sha birinchi reys bilan qaytadi mamlakatiga. Endi shopping degan narsalar bor. Albatta shopping qilamiz, xaridlar qilamiz. Ko'pincha biz bir xil kiyim olamiz. Osegan. O'shaning uchun qiynalamiz. Bunga to'g'ri kelgan narsa detskiy magazinda bo'ladi. Ketsiga. Sizga to'g'ri kelmaydi. Menga to'g'ri kelmaydi ba'zida. Ishonasizmi? Bir marta shunaqa voqea bo'lgan. Detskiy magazinga kirib, o'sha bunga kiyim olganmizda, shunaqa chiroyli, eng katta razmerini so'raganmiz, menga mos kelgan deb. Kelgan, mos kelgan. Yo'q, ko'rdim. Bu past bo'lish yaxshi. Doston aka, endi sizni bilamiz, har doim bir festivallarda faqat o'sha skripingizni chalib yurasiz-da. Endi nega qo'shiq aytmaysiz, boshqa masalan ishlarni qilmaysiz? Xafa bo'lmaysizmi mana shu qo'shiq berishmaganda sizga? Yo, nimaga qo'shiq aytganman? O'g'il bolada mutatsiya bo'ladi-ku, 12-13 yoshlardan boshlanadi. Shu davrda etish mumkin emas. Ovoz svaskalariga endi yomon ta'sir qilishi mumkin. Hozir endi boshladim, 1-2 oy bo'ldi, uje 1-2 qo'shiqlar aytib, hindcha. Nima uchun ko'proq mana shu hind tilida ijod qilasizlar? Ingliz tilida kamroq. Ovoz pardalaringiz faqat hind tiliga to'g'ri keladimi? Ha, yo'q, boshqa tillarda ham aytib turamiz. Endi nima deydi? Shu 2010-yildan beri konsert dasturlarida o'zi aslida o'zimiz avtorlik qo'shiqlarni ko'p aytganmiz. Biz hozirda madid 50 dan ortiq avtorlik qo'shiqlarimiz bor. Har yil album qilib yetardik. Endi konsertlarning orasida 1-2 ta o'sha hincha qo'shiqlar endi xalqimizga yoqqan uchun qo'shganmiz. Endi qarangki, o'sha 2014 yili Doston bilan o'sha Gorokina Kaloki qo'shig'ini aytganmiz, Tansor Disco filmidan. Endi sizlar bilmasangiz kerak u qo'shiq. Xuddi o'shani bilarkansiz. O'sha shularni aytib YouTube. Ja, endi yosh bo'ladi bo'laming, ya, biz ham. Kino ko'ramiz, chunki endi ro'zg'ori tushungan odam. Ha, tushgan. Stop. Mana bitta savol qiziqtiryapti. Sponsor kim mana? Xomi. Xomi. Xomi uchun chaqirgan odamlarni o'zi bo'ladi. Hindistonda masalan bizni konsert dasturlarga taklif qilishsa, o'sha albatta ular o'zini sponsorligida bo'ladi. Shunaqa qilib borib kelamiz. Mehmonxona yo'l bilan mana shularni qayerdan topasizlar? Shacha guruhga qo'shilavering sekin. Tashab xavasingizni ketaman yaqinmay. Mayli. Sodiq bo'lish kerak. Endi hozir buni yodlasangiz qo'shamiz. Bo'ldi, aka, men siz bilan olib qo'y, bo'lma. Bo'ldi, bo'ldi. Ket o'zim o'tiray o'sha yerda. Gastrol safarlarida baribir kimdir yo'qolib qolganmi yoki kimdir dengizda cho'kib ketayotgan payti bo'lganmi? Bir voqealar bo'lganmi? Kulguli deymizmi, qiziqarli voqea? Albatta bo'lgan. Bir marta esimda Hindistonni bitta kichkina shahrini hokimi chaqirdi bizani oilaviy mehmonga bordik. Mehmonda o'tirganimizda o'sha hokimni ayoli oyimlarga qarab shunaqa chiroyli, yaxshi tarbiyali farzandlarni o'stirganingiz uchun kattakon rahmat deb turib, hokimni ayoli kelib, oyimlarni hokpoylarini oldi-da, guruch to'kdi-da, mamutlariga guruch urf-odat degan. Hamki material qo'yib, endi salfanga o'ralgan chiroyli. Mato qo'yib, keyin ustiga guruch to'kib, anaq qiluvdi, keyin hokpoylarni olsa, "Oyim, voy, nima qilasiz?" deb turib. Hokpoylar bo'lgani yo'q, oyoqlarini o'pib otdi. Kim esnaydi o'zi, yaxshiroq. Aka.
Bu klur bizden çıkar koydu değil mi? Ben götüp kaldım da. Kiyen guruç tokulup ketkendi. Endi xijolat bo'lib, voy, buna qilmang deb. Voy, o'zbekchasiga gapiraverdilar. Ular ham tushundi. Ketdi. Eh, qo'y. Endi guruhdagi eng injig'i kim? Hozir maktab darsini o'ylayapti. Nimaga, nimaga? Sabab. Bunaqa, sabab. Nima uchun? Birinchidan Kenjetoy. Kenjetoy erkatoy bo'ladi. Endi mana Doston aka ham erkatoy bo'lishlari mumkin. Voy, Doston jim o'tirgani bilan eng sho'x oilada Doston. Zo'r gap bo'ldi, qara kelinlar bu yerdan gapirdi, men bularni sen ularni eshitding. Voy. Voy, ko'rdik lekin. Bilan Doston aka bilan Robixon tortib turishar ekan. Nimaga? Biz Shahnoz bilan tortishib turamiz. Yo'q, tortishmaymiz. Bir payda tortishamiz. Endi akam orasida bo'ladi, siz ham ko'rishingiz kerak. Bor, bor, akam bor, opam bor. Endi kichkina bo'lish yomonda, to'g'rimi mana? Hamma katta ish yuraveradi kichkinaga. Bor anaqa bunaqa. Oilada eng injig'i menda, o'zingizga qo'lingizni ko'tardingiz. Nima sababdan injiqlik qilasiz? Men ko'p aytadigan ishlar yoqmaydimi yoki? Yo'q, hamma Doston akam bilan urushib turamiz. Ora-orada tortishib turamiz, nimagadir. Keyin urush bo'lgandan keyin siz bilan hech qachon endi yarashmayman deyman-da. Keyin undan keyin 5 minut o'tmasdan ham kelo qoling deb. Ha, urushgan paytda uchinchi jahon urushi boshlanadi, keyin yarashadi. Ha, keyin yarashadi. Endi bo'ladi ya. Kelajakdagi rejalaringiz, ya'ni qaysi mamlakatlarni zabt etmoqchisizlar? So'nggi savolingiz emasmi bu? Yo'q. Choy qani? Choy? Choy bersak bakal yetmaydi. Men ham kutib turdim o'shani. Sizlarda maksimum 3ta shunaqa bakal qolgan. Akajon, chanqagan bo'lsangiz olib kelib beraman. Men. Mana. 1 minutlik choydan ichilidi endi mana shu. Xabar. Ayniqsa beramiz. Aytgancha oynasizlar-ku, ha? Oynani oynani ichinglar, marhamat, bemalol. Bemalol. Savolga javob olgandan keyin marhamat ta'mir ko'ring. Kichkinalardan bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Ya, 2ta. İçi bo'lganingizdan keyin o'zingiz ikkita kichkina bo'lsin. Ay, ha. Do'stlar, qani ta'mini ko'ringlar. Bosh qaray, ta'mi yoqdimi? Yaxshi, zo'r. Bo'ladimi? Zo'r. Qo'yli mana. Rostagasini ko'rgani keldi, ko'rsatdi uni. Yoshligiga qaytaradiganmidi? Ha, bolalikka qaytaradigan. Endi bolalikka ozgina to'xtalsak, bolalik deganda o'zi nima yodingizga tushadi, birinchi bo'lib? Bolalik deganda mana. Bolalik deganda. Bolaligimiz yodingizga eski tushadi. Ya, o'sha nima taassurotlarmi? Onani allasi eski tushadi. Onani allasini eslaysizmi? Ha, eslayman, har kecha eslayman. Chunki men onam allalarini eshitganda bir marta yig'lab yuborganman. Ey, qo'y, masalan, sizgacha Robixon nima yodingizga tushadi? Men anaqa birinchi marta skripka berishganda menda, men xursand bo'lganman, keyin o'yinchoq qilib sindirib qo'yganman. Keyin ikkinchi marta berishganda, meni bo'yim yetmasdi, deb men stulga qo'yib qo'yishga. Keyin men stulga, divanga qo'yib qo'ysam, bir payt Doston akam kelib, past o'tirgan. Ko'rmagan, divanda rangi bilan bir xil. Rangi bilan bir xil jigarrang, u ham jigarrang. Bu musiqachi uchun tragediya, u yig'laganman orasi. Eng hit bo'lgan qo'shiqlar qaysi biri o'zi? Hozirgi paytda YouTube'da ommalashgan. Janim janim degan qo'shiq, endi o'sha hind kinosidami, Shohrux Xonning kinosidagi. Ha, bitta eshitdingizmi? Oylar yur. Mayl.
lekin gap o'rtasida emas. Hozir sizlar bilan bitta o'yin o'ynaymiz, u savol emas. Xo'p. Qaranglar. Hindchani ham bilasizlar? Yo'q, yo'q, hindchani endi o'rganyapmiz. Hindchani bilmaymiz. Shunga ham hayron qolishadi Hindistondagi muxlislarimiz. Qanaqa qilib hind tilini shunaqa yaxshi aytasizlar deyshadi. Keyin biz aytamizki, biz hind tilini bilmaymiz, ingliz endi o'rganyapmiz deymiz. Endi biz mana Toshkentda professor Bayot Rahmatov borlar. Sharshunoslik institutining professori, u kishi hindshunos olimlar. Har birta o'sha o'rganadigan qo'shig'imizni oldin ulardan so'rab, ma'nosini, har birta so'zi talaffuzini tushunib bilib, shunaqa qilib qo'shiqlarni o'rganamiz. O'shaning uchun ham bo'lsa kerak, ularga shunaqa yoqyapti-da endi. Aha, tushunarli. Yaqinda bir videolarni ko'rdik Timur akalamiz. U yerda Robi ham qo'shiq aytyaptilar-da. Orqada Shahnoza opam qo'shilib turibdilar. Ikkinchi ovoz deydimi uni? Nima? Nimaga buni? Nega Robi ham ishonmaysizmi? Nima? Ishonmaysiz, to'g'ri aytib qo'ysangiz to'g'rilab ketasiz. A, yo'q. Nima degani? Anu, janim, janim aytgan joyimizni aytyapsizmi? Ha, Robi ham orqada turib aytyaptilar. Siz orqadan turib? Yo'q, yo'q, orqada emas edim. Men baravar turdim. Shunchaki Robiya kichkina bo'lgan uchun hamma Robiyani yaxshi ko'radi Hindistonda. Ham kichkina, ham ovozi shirali, chiroyli. Shunga Robiya deb hozir Hindistonda 20 ta qizchaning ismi Robiya bo'lgan. Telefon qilishadi, biz qizlik bo'ldik, Robiya deb qo'ydik. Shunga Robiyani hamma yaxshi ko'rib qolib, faqat Robiyani videoga olishga ma'qul kelgan. Ularning ovozlari birgalikda chiroyli bo'lib chiqadi. Chiqadi. Endi yakma-yakka esta ham yaxshi, lekin birgalikda qo'shilgani qanaqadir go'shtliroq deymizmi, shunaqa chiqadi. Aha, tushunarli. Hozir mana ko'rsatuvimizni ko'rgan ekansizlar, bir mehmonlarga bir voydod deydigan shartlar tayyorlab qo'yamiz biz. Har doim u siz ko'rsatuv bo'lmaydi. Studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Undan keyin shartni tushuntiraman. Qani. Hozir o'yin o'ynaymiz. To'g'risi bizdan bilmaymiz-da, masalan, tomoshabinlar biladi desa, bu iloji yo'q-da bu yerda hozir esda qolishi. Mana shuncha shar ichida tosh berib kitilgan, kim hozir oyog'i bilan bosadi, hozir qo'li bilan yirtib sharni paqillatgandan keyin ichidan tosh chiqsa boshqalarga ish buyuradi. Ish buyuradi, qanaqa ish buyuradi? Shart, masalan, shart bajaradi. Masalan, sizgami? Yo'q, masalan, menga chiqsa, sizlarga, sizga chiqsa bizga. Bo'ldi, bo'ldi. 1 2 3 Hamma joyi to'xtaydi. Nimadir tushdi mana. Hamma joyi to'xtaydi. Mana insonik tushdimi? Tiriqdi nimadir? Kim sendan tushdi sendan? Ha, ikkinchisi bir ikkita qizlar. Ikkita qizlar, ikkita qizlar. To'rtta yigitga shart buyurasizlar. Xolis yil kelishgan holda. Unda ikkalovimizga shart etamiz. Bab, menga qo'shilasan-ku, to'g'rimi? Zo'r gap bo'ldi. Xo'p, bolalar kuni bo'lgani uchun bilmadim, xayolimga faqat shu keldi. Qizlarim bilan shuni o'ynaymiz. Siz o'tirasiz. Hammalar aylanasizlar, quyonim, quyonim, ne bo'ldi? Shuni o'rmay o'tiraman, shuni qo'yaman. Kelin. Qani, o'shilar. Birinchi variant. Quyonim, ne bo'ldi? Ne bo'ldi? Kasalga o'xshab o'tiribsan. O'rmingdan chiqqan. Xohlaganingni tanlab ber. O ana, bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Shunga qolodi. 2 3 davom. Aytdi 1. Yana davom etamizmi? Davom etamiz. Buni toshchi. To'g'ri tugamaguncha ikkalalar bitta qizlar toshni bering, toshni bering, qo'yib qo'yilik. Toshni qo'yib qo'ying. Shu tursin. Ha, bu tursin. Yana olib yerga tashlab oldim, oldim demaydi. Tayyormisizlar? Tayyormiz, ketdim. 1 2 3 Diyam chiqdim. Nima vaqt bo'ldi? Nima? Qanaqa bo'ladi chiqotdi? Kimma yaqmanam. Stopay, to'xtanglar, ko'zingiz burgut ko'z emas? Rengen ko'z. Xo'sh, yana endi hammamizga ish berishim kerak, yoqib ketyapti biroq. Robiya ishlatmadi-yu, Robiya bersin. Mayli, Robiyaga beraman imkoniyatimni. Voy, xo'sh. Qani? Robiya Alamino. 1 2 3 4 5. Nima bersam bo'ladi? Siz ham qatnashasiz, bilasizmi lekin? Ha, mayli. Shartsiz ham bajarasiz.
Sile qo'shiq aytasizlar, siz sile o'ynaysizlar. Voy voy. Yana raqs mi? Eng yomon. Bo'ldi, mayl. Raqs demak. Qani. Dam dam diga diga, mosam diga diga, dam dam diga diga, mosam diga diga, bibiye me to gira, hay Allah. Surat al-Afaki, subhanallah, hay Allah. Surat al-Afaki, subhanallah. Dam dam diga diga, mosam diga diga, bibiye me to gira, hay Allah. Surat aapki subhanallah hay Allah surat aapki subhanallah ye rahmat sohib kosti emasin degani mana bu a ber osha yerda tosh bor deb mancha ketdi zo'r yo'q ana men topdim toshmas men topdim bo'ldi nima men omad Kimdir ajimani qilmoqchi-da? Ha. Mana kuyizam qiladi lekin. Bo'ldi gapni. Rostdanmi? Rostdan? Balki o'ylab ko'rarsiz, sohib. Yo'q. O'zingiz so'radingiz-ku. Qani ketdi yo'q. Mana hech. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. E, mana. Very cute. Yeah. Ha? Uyda chiqsanglar kerak-mi? Kelib bor. Uydagi yetadi. Ay, uydagi yetadi. Hozir qizlar to mash yer yig'ishtirguncha ikkita yigitga shart beramiz. Tipratkanni, o'yinchog'ini bekitib qo'yganman. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Qani sizlar yig'ishtirguncha, qani sizlar? Xo'p. Aytdim o'sha yerga qaraydim. Qayerda ekan? Bochkani oldim. Baravani tegi deydi. Yaxshi qaramadi. Topolmadinglar marhamat. Centerga turib olsanglar, centerga. Mana sizlarga gul. Ey, ey, ko'rsat oxirda rosta kasimni beramiz. Endi men tomondan berildim. Ishing nima sizlarga? Ha, bo'ldi. Mana hozir MT Showkids ko'rsatuv uchun sizlarga esdalik sovg'alar bor. Hali eslab yurasizlar degan umiddamiz. Marhamat, sovg'alarimizni qabul qiling. Qalay, qalay. Kimni gulingiz? Voy, rahmat. Keling, bitta o'qib qo'yasiz. Ikkala u ham bir-biridan chiroyli. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat deymiz. Aziz yurtdoshlar, o'zingizni asrang, millidan uzoqlashmang. Xayr azizlar, omon bo'ling. Men sizlarni yaxshi ko'raman. O'zingizni sog'lom tutishga majbursiz. Xayr.